Diqqat, xalq tezkor xabar. Navoiyda korxona 1 milliard so'mlik svetni o'g'irladi. Navoiy viloyatida elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish holati aniqlandi. Bu haqda Elektr energiyasi, neft mahsulotlari va gazdan foydalanishni nazorat qilish inspeksiyasi xabar berdi. Qayd etilishicha, Bosh prokuratura shtabi tomonidan Navoiy viloyatining Nurota tumanida o'tkazilgan nazorat tadbirida OQMChga qarashli suv nasoslari hisoblagichining ulanish sxemasini o'zgartirib, elektr energiyasidan noqonuniy foydalanib kelinayotganligi ma'lum bo'lgan. Ushbu qoidabuzarlik natijasida elektr ta'minoti korxonasiga 1 milliard 12 million so'mlik zarar yetkazilgani aniqlangan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Samarqand viloyatida 1,2 milliard so'mlik elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish bilan bog'liq ikkita holat fosh etilgan edi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarimiz shulardan iborat edi. O'zingiz va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmang. Xayr, salomat bo'ling.